Şu hazırda kontentni sifatiga qaraydigan bo'lsak, ko'pchilik kontentni sifatini bizda hozir ranglar xalqi bermoqda. Ya'ni ko'pchilik hozir montaj qilishni bilishadi, ya'ni perexodlar qo'yishni, qanaqadir effektlar ishlatishni va kadrni bir-biridan bir-biriga kesib ulashishni yaxshi bilishadi. Lekin ranglarga kelgan paytda ozgina o'xshash bor. Ya'ni interyer ranglari, masalan, commercial reklama ranglari yoki film yoki klip ranglarida ozgina o'xshashlik ko'rilganligi uchun va ozgina xatoliklar ko'rilganligi uchun biz mana shu kursni ochishga qaror qildik. Ya'ni O'zbekistonda birinchi marta, ya'ni ilk marotaba DaVinci programmasida offline kurs hozir Data o'quv markazida ochilmoqda. Va hozir DaVinci yangi kirib kelayotgan programma bo'lib va u mana shu 2 yil oralig'ida ancha ommalashishi kutilmoqda va koloristlarga bo'lgan talab ancha oshishi kutilmoqda. Ya'ni o'sha televideniyadan tortib oddiy video studiyagacha o'sha DaVinci programmasidan уже 2 yil ichida foydalanish ancha ommalashadi, ya'ni ko'payadi. O'sha sababli biz уже oldindan bolalarimiz tayyorlagan holda va o'sha kelajakdagi o'sha o'zini kasbini yaxshi egallab olish uchun va o'sha kasbi uzoqqa cho'zilish uchun va bu kasb orqali ancha o'sha cho'qqilarga, baland cho'qqilarga erishish uchun biz shu kursni ochishga qaror qildik. Va men o'sha kursni ochishdan oldin, masalan, men DaVinci'ni o'zini o'rganishimga, DaVinci'da ishlashimga sabab bo'ladigan o'sha bir-ikkita omillarni keltirib o'tmoqchiman. Men o'sha 2 yil, 3 yil oldin faqat Premiere Pro va After Effects'da montaj qilardim va syomka qilardim oddiy kameralarda, ya'ni Canon Mark IV kamerani olsak bo'ladi. O'sha paytda menda o'sha rang bo'yicha ancha ko'p xatoliklar bo'lardi, ya'ni qanaqadir rangni chiqarib ola olmasdim va u rang ustida ishlolmasdim. И ranglarni ma'nosini tushunmasdim va tushunmagan holda reklama rolikka ham, klipga ham, и qolgan sotsialni roliklarga ham men bir xil rangni berardim va bu orqali men ancha katta xatolarga yo'l qo'yardim. O'shaning uchun menda o'xshashlik bo'lgani uchun men o'sha DaVinci'ga o'rganish o'zimga maqsad qildim va DaVinci'dan kursni qidirishni boshladim. Ya'ni O'zbekistonda qidirishni boshladim. O'zbekistonda DaVinci kursini topa olmaganimdan keyin men Qozog'istonda i Moskvada DaVinci kursini sotib olib o'rganishga qaror qildim. Ya'ni majbur bo'ldim desam ham bo'ladi. Ularda til ruscha bo'lganligi sababli ancha menga ozgina qiyin bo'ldi. Endi ruschani tushunganim bilan qanaqadir u yoqda atamalari bor, DaVinci'ning o'zida ishlatiladigan atamalar bor va ular menga yangi kirib kelganligi sababli boshida ozgina qiyinchilik tug'dirdi va men ularni asta-sekinlik bilan o'rganib keta boshladim.